kommer jag så här lamslevna server plus om vad det är. Man vet så här jag klarar sig inte igen. Vad vi gör då boom så fick det mig men det där bitte vill här upp jag kan inte jag kan. Det är inte det jag sa. Så vart ska jag buzdum? Vars boom ska du vara med det. Tack det på alla. Kim ne kim ligger bilmedim ablacılar. Lekin bunu ben bir yok varıp bulup koydum. Sabirde. Bu mızlarını baş. Kurulma koyayım. İyi iken dostlar. Hiç. Orada gene adam çürüyor. 5 yaşım. Gün. Yaptı. Varsıl der. Buna kanalsa bize de yok. Bu magazin yakışı. Lekin birileri rozlan gel mi? Bu daraktan çapış. Bu ışık tanıyordu. Wow. Çoğu tutuyor rozlan. Wow. Bu rastlam neyim benim için? Varsıl zorlu. Küçükçen resmen topun açılar. Menga tako yaqdi. Daraxtlarni olib kelib qo'yishdi. Bu yerda kichkinagina qishloqcha. Mana bu bitta bomizni yedir. U oblanchilar. Men hamma musor ketaversa menga qo'zg'orin teraman. Bu menga bitta problema bular qiziq qo'zg'orlarga hech kim pul bermas ekan. Shuning uchun men tezroq ish topishim kerak oblanchilar. Vashi asabnik. Daraxtlarda ham daraxtlar o qo'ymoqam buni men bunga yozib qo'yib yo'q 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 xohlagan odam yashay bo'lsin shu kerak emas va bu qo'ymoqam va bu sal so'kinish bo'ldi yo lekin bu gap seriyozni kerak edi boshqa qadim yaxshiroq uy topdimmikin deysan o bir yerda menga o'xshagan bo'lmishdan vosh ko'p yashaydi va qabr chalab ko'ramiz ну да kireli narsa yo'q ekan chuvota uyni atrofini aylanib chiqdim hech qanaqa kiradigan narsa mana shu yer yozib chiqib qoladi ana uni kirmash chiqdi aha hozir band qilamiz uni endi buni sey vosh endi buni sindiramiz hozir man mana shu narsani bo'lm uni olib chiqibe bu narsani menga vashi kerak emas yaxshi tako ekan u ertak bir bor ekan bir yo'q ekan kam bir bilan chol bo'lgan ekan ular bo'lsa bo'lsani ertagimni yo'qotsinchi vashi yana sondiq 100% buni ichida boylik bo'lishi kerak boylik bo'lmasa agar bu sandiq bo'lmasa boylik buni ichida boylik bo'lmasa bu sandiq emas bunda hozir biza tushunishimizcha buni olib tursak yo'q bo'lmas buni olib tursak bu sandiqqa bularni kim solgan bo'lsa o'shani o'zi lo'x obunachilar shuni bilib olinglar va biz 60 ta blokli bo'ldik lekin bu hozir men o'ylagan narsani osib ketarib turibmanmi bu tualetdan chiqargan narsa yo'qot bular voy dod bu narsa lozim mana bu magazin tomiga chiqmoqchiman o'marib ko'ramizmi bilmadim lekin bu yerda boshqa banditchilik qilmasak bo'lmayapti yoqyaxshi boyagi narsalarni bekorga tashlabyuboribma yaxshi hozir bu tomni endi sindiraman qo'l bilan ha nihoyat endi kirkada bo'ldik mana buni sindiramiz obunachilar boshqa keyin olib keldim uni yovat hozir mayli ular silar ichga tushib ketdi tezroq yuvinish kerak umarga o'rnash uchun chiroqlar да albatta chiroqlarni o'ramiz yo'q asab shunchaki bo'ldi voy dod vashe buni ham oshiqa devordan chiqsam devorni oson ekan yon yo'lga boshqalami tekshiraylikchi bu ichida hap tashlaylik buni ichida buni ichida yo'q buni ichida ham manimcha voy yo'q bu yerda ham yo'q ha hozir mana shu lamborginini olib kelaman obunachilar boya ko'rsatgan lamborginimni